Barchangizga assalomu alaykum. Oppo korporatsiyasining arzonchi sub-brendi 4-mart kuni Realme GT rusumli super flagmanini taqdim etganidan xabaringiz bor. Realme brendining ushbu super flagmani Qualcomm kompaniyasining eng qudratli Snapdragon 888 protsessoriga ega eng arzon smartfon sifatida maydonga tushdi. Bu arada uning asosiy raqibi Redmi ham qo'l qovushtirib o'tirgani yo'q. Shu kunning o'zidayoq 10-chi avlod tabletlarini namoyish qildi. Bugungi videoda ushbu smartfonlarning texnik xususiyatlari va narxlariga to'xtalib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Xiaomi kompaniyasining arzonchi brendi tayyorlagan 10-chi avlod tabletlar oilasiga 3ta model kirgan. Standart Redmi Note 10 smartfoni, uning Redmi Note 10 Pro versiyasi hamda yanada ilg'or Redmi Note 10 Pro Max. Ular bilan tanishuvni soddaroqdan boshlaymiz. Redmi Note 10 plastik korpusda bo'lib, 6.43 dyumlik displey bilan ta'minlangan. Qizig'i, bu mazkur turkumning oldingi vakillaridagi kabi IPS emas, balki AMOLED matritsadir. Unda tasvir aniqligi Full HD Plus formatida, kadr yangilanish chastotasi 60 Hz va maksimal yorqinligi 1100 nit. Redmi Note 10 samaradorligi Qualcomm Snapdragon 678 protsessori hamda 4 va 6 GB'lik tezkor xotira mas'ul. Smartfon doimiy xotirasi 64 va 128 GB'lik variantlarda taklif etiladi. Yana microSD formatli xotira kartasi uchun ham slot mavjud. Tabletning displeydagi diametri 3.43 mm tirqishiga 13 megapikselli selfie kamera o'rnatilgan. Redmi Note 10 bosh kamerasi esa 4-talik, 48 megapikselli asosiy, 8 megapikselli keng burchakli, 2 megapikselli makro va 2 megapikselli chuqurlik sensorlaridir. Gadjetning korpusida zamonaviy USB-C porti ham, ananaviy quloqchin tirqish ham mavjud. 5000 mAh soatli batareyasi 33 wattlik usulda tezkor quvvat oladi. Smartfonni pul sifatida ishlatish mumkin. Unda infraqizil port bor. Barmoq izi skaneri esa korpusning yon qirrasiga o'rnatilgan. Redmi Note 10 eng yangi Android 11 operatsion tizimi bazasidagi MIUI 12 grafik qovog'i bilan chiqarilmoqda. Redmi Note 10 Pro hamda Redmi Note 10 Pro Max modellariga kelsak, ular bir xil texnik xususiyatlarga ega. Farqi faqat bosh kameradagi asosiy modulda xolos. Ulardan birinchisining kvadro kamerasida quyidagi sensorlar qo'llangan: 64 megapikselli Samsung GW3, 8 megapikselli keng burchakli, 5 megapikselli makro hamda 2 megapikselli chuqurlik sensorlardir. Ikkinchisida esa asosiy datchigi tarzida 108 megapikselli Samsung HM2 moduli ishlatilgan. Qolgan hamma jihatlari sherikdagi bilan bir xil. Bu ikkala tabletning ham korpusi shishadan ishlangan va IP52 standartiga ko'ra suv va changdan muhofaza etilgan. AMOLED matritsali ekran o'lchami 6.67 dyumlik, tasvir uzatishi Full HD Plus formatida, yangilanish chastotasi ham yuqoriroq 120 Hz. Redmi Note 10 Pro hamda uning Max versiyasi Qualcomm Snapdragon 732G chipseti asosida tayyorlangan, ya'ni ular 5G tarmog'ini qo'llab-quvvatlamaydi. Smartfonning 6 va 8 GB'lik tezkor, 64 va 128 GB'lik ichki xotira bilan ta'minlashgan. Yana 2ta SIM karta. Slotdan tashqari microSD xotira kartasi uchun ham alohida uyacha ajratilgan. Tabletlarni stereodinamik bilan jihozlashgan. Yana korpusning yon qirrasiga daktiloskop o'rnatishgan. Akkumulyatorning to'qsig'i bazaviy modeldan sal kattaroq, 5020 mAh. Tezkor quvvat olishi esa bir xil 33 wattlik. Xiaomi kompaniyasi Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro hamda Note 10 Pro Max modellarining Hindistondagi savdosini tegishlicha 16, 17 va 18 martdan boshlaydi. Fillar o'rtasida ularning narxlari quyidagicha belgilangan. Redmi Note 10 464 GB'lik 165 dollar, Redmi Note 10 6128 GB'lik 192 dollar. Redmi Note 10 Pro 664 GB'lik 220 dollar. Redmi Note 10 Pro 6128 GB'lik 234 dollar. Redmi Note 10 Pro 8128 GB'lik 261 dollar.
Redmi Note 10 Pro Max 664 GB'lik 261 dolar. Redmi Note 10 Pro Max 628 GB'lik 275 dolar. Redmi Note 10 Pro Max 828 GB'lik 302 AQSh dollari bilan baholangan. MIUI 12 grafik qabig'i ostidagi Android 11 operatsion tizimi bilan ta'minlangan ushbu 3ta smartfonning birortasida ham kontaktsiz to'lovlar uchun NFC moduli yo'q. Tabletlarning ilk namoyishi Hindistonda bo'lib o'tgan va ular mahalliy bozorga mo'ljallangan. Global versiyalarga bu modul qo'shilgan bo'lib, ular haqida keyingi videolarimizda ma'lumot berishga harakat qilamiz. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.